Assalomu alaykum hammaga. Yangi dasturimizni birinchi imkoniyati. Xo'p, taksometr bunda ham bor albatta. Buni bosib, mana qayerga borasiz, shaharni ko'rsatib qilib ketishingiz Sizni mumkin. buyurtmangiz qabul qilindi. Xo'p, buni yakunlab ikkinchi imkoniyatini ko'rsatamiz. Biz bilan safar Summalar va mobaynida birga bo'lganingiz boshqa uchun narsalar bor. rahmat. Xo'p, ikkinchi imkoniyati yana eng yaxshi imkoniyatidan biri: заказ tushganda заказ ni turgan joyini ko'rsatib, programmani o'zi chizib beradi va mana shu заказ ni programmani xaritasini o'zida borishingiz mumkin. Ya'ni Yandexga o'xshab boshqa xaritalarga o'tmaysiz, mana shu xaritadan borishingiz mumkin. Bu imkoniyatlardan biri. Заказ tashlaymiz. Mana chizib beryapti. Xo'p, parvonamiz turgan joydan keyingi oldiga chizib beryapti. Заказ ni olamiz. Sizni buyurtmangiz qabul qilindi. Ko'rishimiz mumkin, mana заказ ko'rsatib bergan turgan joyga ilova orqali borish mumkin.